Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga dushanba 27-iyun dohalasa biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi Devo Textil oldidan Doniyor akamning xonadonlaridamiz. Mana qurbonlikqa, naslga, qo'zi qo'chqoru va ishshay qo'chqor so'raganlarga mana yangi partiya ishshay qo'chqoru va urug'liqqa qo'zi qo'chqorlarimiz kelibdi. Xudo xolasa mana shu videoda oxirgada ko'rsalaring, mana shu qo'ylarimiz haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz va sizlardan likeni bosib, gumbillatib Podlista qilib boshqa ijtimoiy tarmoqlarga tarqatasizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga yangi mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan videoroliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar. Bo'lmasa sizlarni ko'p kutirmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Xo'p do'stlar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Doniyor aka charchamayapsizmi? Chorvaga baraka aka. Hozir bular soni nechta aka? Soni 40 ta. 40 ta. Qachon keldi bular endi? Ilgari kuni keldi. Ilgari kuni keldi. Ya'ni o'zi qurbonlikqa semizlaridan, puli arzonlaridan degan joyi mashhurdagida, xudo xolasa. Qulaqlari ham bitta mana. Eksonga qurbonlikqa so'raganlarga. Endi aka, bularimizni hozir holatida necha kilodan necha kilogada go'shi bor mash qo'ylarimizni? 25 kilodan 35 kilogacha go'shi bor. 25 kilo go'shti o'zida, endi toza go'shi 25 kilodan 35 kilogador holatdagi go'shi bor qo'ylarimiz. Ya'ni hozirgi paytda hamyon bo'lib ya'ni normalni holatdagi qo'ylar, yoshiga to'lgan, ya'ni tish buzganlari ham bormi? Tish buzganlari ham bor. Qo'zlari ham bor, ya'ni o'sha qo'zlari ham 10 oylik, 8 9 oylik, 11 oylikmi? 11 oylik holatdagi qo'zi qo'chqonlar. Xo'p, do'stlar, qurbonlikqa qo'y qidirayotgan bo'lsangiz, ekraningizdagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilib o'z qo'yingizni bron qilib qo'ysangiz bo'laveradi. Aka, yana bir narsa, menda o'tgan yillar juda ham ko'p shunday holat bo'lgan. Kimidir ekson qilmoqchi bo'ladi, qurbonlik qilmoqchi bo'ladi, lekin joyi yo'q. Shunga misol mana hozir qurbon hayitimizga ham hech qancha qolmadi, xudo xolasa, inshaalloh bu qo'ylarimizni olib shu qurbon hayitga dor boqib turaverasizlarmi deysa, boqib berilaveradimi aka? Boqib berilaveradi. Ko'pchilik keladi aslida. Qo'ylarni tanlaydida bitta belgilana qilinadi. Qurbon hayit kuni yo bir kun oldin ketishadi aslida. Ha, shuni aytaman, u sharoitlar bor, xudo xolasa. U tomondan o'ylanishmasa ham bo'laveradi. Ha, misol qurbon hayit haftalari qo'ydi narxi oshib ketib qolishi mumkin. Bir oldinroq olib qo'ysa ham bo'laveradi. Hozirgi paytda, xudo xolasa. 10 kun boqib beraveramiz aslida. 10 kun boqib berish bonusi bilan. Do'stlar, mana ko'rdilaring, bu akalarimiz tanjonlari sog' bo'lsin. 10 kun agarda mana shu qo'ylarimizdan olib o'zingizni qo'yingizni tanlab, ichidan necha kilolik zarilsiz o'sha qo'yingizni belgilab rasmga olib tashlashadi. O'sha Qur'on hayitdan bir kun oldin yoki o'sha Qur'on hayit kuni ham misol namozdan keyin sizlarga xonadonlarga jo'natib berish imkoniyatlari mavjud. Endi aka, bu narsalarni mana shuncha imkoniyatlarni yaratib berdik. Endi narxini ham bir kelishtirib, bir yopishtirib, bir optimiga bitta baho qo'yaylik aka. 40 tani hammasini olganga yozildi. Aha. 2,5 milliondan. 2,5 milliondan 40 tani olganga. Endi aka, 40 taga misol hammani imkoniyati yo'q. Qurbon hayitga kimdir bitta, kimdir ikkita, kimdir to'rtta. Misol aka-ukalar bir bo'lishib bitta-bittadan olamiz deydiganlari bo'ladi. O'rta hisoblaganda bir to'rttasidan ichidan yoqqan semiz-semizdan tanlab olaman deganga nech bilan qilib beramiz aka? 2,600 mingdan qilib beramiz aslida. 2,600 mingdan tanlab olishaveradi. Bu qo'ylarda aslida kattasi bilan kichkinasi uncha farq qilmaydi. Ha, go'sht pashti bir xil. Tanlab olishi ham misol 2ta olsa ham 2,600 mingdan. Aha. 2 dona olsa. 2 dona olganga ham 2,600 ming so'mdan. Kichikroqlaridan olaman desa 2,400 mingdan o'zimiz ushlab beraveramiz aslida. Ha, kichikrog'idan 2,400 mingdan ham ushlab beraverasiz. Baqa haydab yuboring. Uka qo'ylardi mana do'stlar, ko'rdilaring, 2,600 ming so'mdan 2 dona olsangiz ham farqi yo'q, tanlab olaverasiz. Agarda o'zlaring kichirog'idan ushlab beringlar, sizlar 2,400 ming so'mdan boshlab bor 2,600 ming so'mga do'r bor ekan do'stlar. Bunaqa narxlar, bunaqa chegirma, bunaqa bonuslar har doim ham bo'lmaydi. Asilbek us kanalidan murojaat qilyapman sizlarga, Abdushi bir obunachisiman, mana shu qo'ylarni berasiz. Agar bermaydigan bo'lsalar menga telefon qilinglar, xudo xolasa men o'zim olib beraman. U tomoni best problem do'stlar. Shoshilamiz, ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, hoziroq o'zingizni qo'yingizni bron qilib qo'yaverasiz mana. Qo'ylarni qaranglar, jonivorlar.
bir xil pashti bu qo'ylarimiz ichida misol katta kichik deganlar bitta ikkitani inobatga olmaganda qolgani hammasi standart bir xil. Aka yeb ichishlari qanaqa bularni? Bir hafta garantiyasi bor, xudo xolasa. Keyin yana bir narsa aka, misol boquvchilar ham ko'rishadi biz obunachilarimiz ichida bu qo'ylar qayerdiki deb so'rashadi. Qayerda qo'ylari bular? Qirg'iziston, Bishkek. Yo'q, Bishkek emas, O'zganni qo'ylari aslida. Ha, O'zgandikimi bu qo'ylari? O'zganda qo'zi-qo'chqonlaridan mana, ishshay qo'chqonlari. Ish buzgani ham bor, buzmagani ham bor. Keyin emlamalari qanday bo'ladi aka bu qo'ylarimizni? Bularga bo'lgan. Vaksinalari bo'lgan, ha, xudo xolasi. Qo'li o'zi ham yetib turgan qo'ylar. Buni egasi emlamasini o'sha jigar qurti, ichak qurti, o'sha almenigacha ham yo'g'igacha bergan silbi. Endi faqat bitkanasiga qarshi kol qilinadi xolos. Nimagaki unga qilingani baribir yo'l yurib kelyapsiz endi bu. Ha, to'g'ri. Havo almashadi, baribir har xil sharoit bo'ladi-da. Nima bo'ladi xolos? Boshqa narsa kerak emas. O'sha bitkanasiga kor qilinsa bo'ldi. Xudo xolasi. Xo'p, aka, endi bu qo'ylarimizni mana apisanada nomerimizni ham qoldiryapmiz. Yana bir bor video davomida ham aytib o'tib ketsak, aka, nomeringizni aytib yuborsiz. 91lik 650 2299 91 kodi bilan 650 2299 raqami. Albatta, ekraningizda raqamiga apisanaga ham qoldiraman bemalol. 90ligi bor aslida. Va unga tusha olmasa necha? 90lik 581 97 90lik 581 97 raqamiga ham ikkovidan qaysi biriga qo'ng'iroq qilsiz bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Aha. Odam bilan bo'lmadi deganda bir 10 minut 15 minut gaplashib qolaman. Shunday, shunday aka. O'sha oraliqda bo'ldi. Xudo xolasa. Do'stlar, qo'ylarimizni ko'ryapsizlar. Qo'chqonlarimiz nima deyapti mana? Pullariga arziydimi? Agarda arzisa, like'ni bosamiz, gumillatamiz va boshqa ijtimoiy tarmoqlarga ham tarqatib yuborasizlar degan umiddaman. Xudo xolasa, qo'ylarimiz nomerading, ya'ni eksonbob, haqiqiy hamyonbob narxlarda Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Textil oldida optimi bunaqasi bo'lmagan degan video. Shapaloqlar bo'lsin degan qo'zi-qo'chqonlar mana shular bo'lsa kerak, xudo xolasa mana. Janavorlarni qaranglar. Doniyor aka, xudo xolasa, dastavkalarimiz qanday bo'ladi aka? Dastavkalari bor aslida. Dastavkalar bormi? O'zbekiston bo'yicha qilib beramizmi? Xudo xolasa qilib beramiz. Aslida kelishilgan holatda qilib berilaveradi. Kelishilgan holda xudo xolasa dastavkalar qilib beramiz. Azizlar, shoshilamiz. Qo'ylar juda ham zo'r narx bo'ldi degan umiddaman. 2,5 milliondan Samarqandgacha dastavka qilib beraman. 2,5 milliondan. Samarqandgacha. Samarqand viloyatigadir 2,5 million. Sirdaryo, Jizzax ketaveradi aslida. Farqi yo'q. Endi yana bitta narsani ham qo'shib qo'yaylar aka, bizning obunachilarimiz ichida Qoraqalpog'iston, Xorazm viloyatlaridan ham obunachilarimiz borda, bizni kuzatib yurgan. Agarda bizda o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatidan kuzatib borayotganlar kommentariyada yozib qo'yinglar. Mana shu qo'ylarni olganlarga, o'sha joylarga ham dastavkani bepul qilib yuboringlar aka. 40 tani hammasini olganga nima deysiz aka? Ya bo'ladi aka, endi kel aka, barakasini bersin, qo'lni bering aka. Ular sizga aka tadi. Do'stlar, mana shu gapimga qo'shilganlar kommentariyada Xorazm viloyati va Qoraqalpog'iston respublikalari kommentariyada biz chetdamiz Asilbek deb qo'ysalar ham biz juda ham xursand bo'lardik. Do'stlar, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'irlab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek o'z kanali admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.